Jo'ngina yürüyor idi. Nega badanim titraydi. Mushukka tarqamaydi. Jo'nginam yürüyor idi. Nega badanim titraydi. Mushukka tarqamaydi. Assalomu alaykum, men ismim Dilshod. Yoshligimda tug'ilganimda, kulib tug'ilganim uchun oyim voy buni Dilshod ekan deb Dilshod deb qo'yganlar. Odatda yaxshi aylanib yurishni yaxshi ko'raman, lekin juda ko'p terlayman. Shuning uchun kurtka kiysam ham ichimda hech nima kiymayman. Uchrashuvga chaqirishadimi sizni? Yo'q. Meni uchrashuvga chaqirishmaydi. Lekin meni o'zim uchrashuvga chaqirib turaman. Qizlarni chaqirsam borishmagandan keyin katta xotinlarni chaqirishga qaror qilganman. Ularni oldida kichkina bolaga o'xshab qolaman. Assalomu alaykum. Voy, mana shirinligini qara. Assalomu alaykum, men ismim Dilshod. Yoshligimda tug'ilganimda, kulib tug'ilganim uchun oyim voy buni Dilshod ekan deb Dilshod deb qo'yganlar. Odatda yaxshi aylanib yurishni yaxshi ko'raman, lekin juda ko'p terlayman. Shuning uchun kurtka kiysam ham ichimda hech nima kiymayman. Uchrashuvga chaqirishadimi siz? Yadoy. Yadoysa. O'zga kulolda yo'q yursa o'lasanmi? Yadoymasmi? Yadoysa. O'zim opam. Birinchi bolamiz qora, ikkinchisi oq bo'ladi. Yo'q. Birinchisi oq, keyingisi qora bo'lsa bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Unda bittasi oq, ikkitasi qora bo'lsa. Ikkitasi oq bo'lsa. Endi bitta qora, bitta oq bo'lmaydi-da. O'zi 3 ta bola bo'lsa bo'ladi. Qora qolinglar jonim. Qanaqa qilamiz? 4 o'shdan o'zi. Ham jahl qilib xafa bo'lishni to'xtating-da. Qachon o'ynamay. Sizga ko'rsam ham bo'ldi, yomon ko'raman lekin. Yo'q. Birinchi bolamiz qora, ikkinchisi oq bo'ladi. Azoblayapsiz. Azoblashtirilganda. Hammani ichida azoblaydigan bitta bola bo'ladi. Endi qo'yavering. Ha, o'sha siz bo'lyapsiz. Derik bo'lamiz, shunaqa bo'lmasa. Вообще зеркальце. Красный трактор едет, песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай. Тоже песенку поет. По полям зеленый трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай. Кто же песенку поет? Правильно, это свинья. По полям, оранжевый трактор едет к нам. У него в прицепе кто
кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай, кто же песенку поет. Seni traktörü boşuna koyuyor ki. По полям, желтый трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай, кто же песенку поет. По полям коричневый трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай, кто же песенку поет. Кукареку, все верно, это петух. По полям, белый трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай, кто же песенку поет. Точно, это Чика. Я сам его боюсь. По полям, розовый трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, пробуй отгадай, кто же песенку поет. По полям, черный трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песню поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай, кто же песенку поет. Синий трактор. Это черный трактор. Бізге синий трактор. Песенку споет. А ну, малыш, давай, попробуй
Boshqa qo'shiqlaringiz ham bormi? Traktordan boshqa? Ani qo'lqorni endi sonlar faqat yangilangan versiyada ishlaydi. Shuning uchun eng kanali o'yinini App Store yoki Play Marketda hoziroq yangilab oling. Jasur Sherzod, Zebo Aygul bormi? Men. Obdek va Lola qani? Men. Xo'sh. Bosing, Murat, bosing. Qo'ying o'shani. Qo'ymagingiz Odamli kerak. qiz Lolaxon. Beklar opasi Lolaxon. Menman, bobojon. Senga bitta savol bor. Ana, chiman, men tayyor. Sen ekan, bilmaysan chopni. O'ylab chopni. Oy yaxshimi, oqtoqmi? Aytgan bobom Navoiy, odam, ay quyosh, ikkovidan birga bo'lsin yonimda yo'ldosh. Odam adoyim, bo'lsin bizlarga yo'ldosh. Otangga balli, onangga balli, otangga balli, onangga balli. Balli. Barakalla.